azizlarim demak blokni yechganingizdan so'ng ya'ni раскопка qilib ongni qayta dasturlab blokni yechganingizdan so'ng sizda nima bo'ladi blokni yechgandan so'ng siz imkoniyatlarga ochilasiz ya'ni mana bu to'siq mana bu parda ko'zingizni oldida turgan parda ochiladi va siz imkoniyatlarni ko'rishni boshlaysiz sizni oldingizga siz bilan biznes qilaman deb odamlar kelsa siz ulardan shubhalanishni o'rniga siz ularda imkoniyatni ko'rishni boshlaysiz tushunyapsizmi sizga kimdir qayerdadir yaxshi biznes qilsa bo'ladi nimadir ochsa bo'ladi mana bu ish hozir zo'r ketyapti desa siz ichki ishonchsizlik bilan tushunmovchilik bilan gapirishni o'rniga siz mana shu yerda qandaydir imkoniyatni o'zingiz uchun foydali bo'lgan imkoniyatni topa olasiz ko'ra olasiz va foydalanasiz bu imkoniyatdan endi e'tibor qarating siz imkoniyatni ko'ra olishingiz sizdagi ishonchni uyg'otadi